Bacham, menga qara. Shaharga faqat пешеход dan o'tgin, tushundingmi? Hayda. O'sha payt san прав bilasan, tushundingmi? Odam urib yubordimmi? Turma, turma, böyle to'laydi endi, qani. दास्तां है ये कि एक था नौजवान Nargiz, जो दिल ही दिल में Toshmurod, Dada. Nargiz, bu yerda nima qilib yuribsan? Taqdirni qara. Men shu yerda ishlayman-ku, o'zing nima qilib yuribsan? E, o'g'ilcham o'qishga kirganda shuni kontraktini to'lashga kelgandim. Ho, zo'r, o'g'ling bormi? 18 yil onasiz katta qildim. Lekin onasining yo'qligi bilindi. Ha, sen ham menga o'xshagan beva qolgan ekansan. Yo'q, rostdanmi? Ha, men ham erim bilan anchadan beri birga yashamaymiz. O'lib ketganlaridan keyin qiynaldim. Undan keyin bo'lsa yana erga tegishga majbur bo'ldim. Chunki yolg'iz ayolga, bilasan, qiyin. U bilan ham ancha yil baxtli yashadik. Undan keyin u ham avtohalokatda o'ldi. Undan keyin bo'lsa yana erga tegishga majbur bo'ldim. Menga qara, uch paytgacha nechta yerda o'ldirding? Ha, dada. Nima bil? Onalik bildim. Menga qara, man bor vaqtdan o'lib ketish niyatim yo'q mani. Sog' bo'lasan. Oy, to'xta, qani.